Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan yana men Elmurod Muqim. Bugun sizlarga video rolikda xudo xolasa nasib bo'lsa Surxondaryo viloyati Qiziruq tumanida qor 2023 deb ataladi. Chiroyli manzaralarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Azizlar mana eng fidoi ishlaydigan insonlarimiz bor obodonlashtirishda mana ko'rib turganlaringizdek rahmat. Qorni sovuqiga qaramasdan mana xalqimizni yo'llarini ravon qilayotgan obodonlashtirish xodimlariga ham rahmatlarimizni aytamiz. Azizlar mana ko'rib turganlaringizdek tumanni sog'lomlashtirish yo'lakchasini obodonlashtirish tashkiloti xodimlari tozalayapti. Chunki kechki payt muzlab bir tayinchoq bo'ladi. Asosan Qiziruq aholisi mana shu sog'lomlashtirish yo'lakchasidan ishga borishadi, bozorga borib kelishadi. Rahmat deb qolamiz shu xodimlarga. Endi esa yana manzaralarni ko'rsatishda davom etamiz. Juda ham zo'r fasl qish.
Xonalarimizda qanaqa chiroyli manzaralarni qo'limizdan kelgancha ko'rsatishga harakat qildik. Surxondaryo viloyatida Qiziriq tumanida 2023 yilda mana anavon sovuq bo'lishiga qaramasdan sizlar uchun chiroyli videolar tayyorladik. E'tiborlar uchun rahmat. Sog' bo'lingizlar. Joyib ko'rinishdagi jannat tumanlarimiz uchun Nabor Kabalik. Kabalikning ichida 3 sporali Qur'on kitob tasnifi to'liq varianti katta kitob qo'yilgan. Undan tashqari mana elektron tasbih, misvoqni ham eng qimmatidan zamzam suv, mushtikambar, Qur'oncha. Undan tashqari esa pastida onalarimizga chiroyli ajoyib sovg'a, namozni o'rganaman kitob. Undan tashqari hoji ro'mol, yovsin piyola, chiroyli gulli tasbihlar, hidli tasbih va qimmat joynamoz qo'yganmiz. Davlat Timotam. Qur'oni Karimni mashhur suralari. Hidli tasbih, zamzam suv, misvoq, mushtikambar, Qur'oncha va elektron tasbihlar. Birinchi etajida, keyin ikkinchi etajida. Ikkinchi etajda yovsin piyola, qimmat joynamoz, do'pcha, men namoz o'rganaman. Keyin chiroyli tasbihlarni qo'yganmiz davlatlarimiz, otalarimiz uchun.